assalomu alaykum jamoat tartibini saqlash fuqarolar xavfsizligini ta'minlash jinoyatlarni barvaqt oldini olishda ichki ishlar organlari faoliyati muhim o'rin tutadi albatta bu borada qilinayotgan ishlarni erishilgan natijalarda ko'rishimiz mumkin xo'sh viloyatda aynan shu yo'nalishda qanday ishlar amalga oshirilyapti natijalar qanday bo'lyapti bu kabi savollarga jinoyat va haqiqat ko'rsatuv orqali javob topamiz ayni shu mavzuda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i rahimov sardorbek kobulovich bilan suhbatlashamiz assalomu alaykumbilamiz As alaykum. keyingi paytda axborot media makoni kengayib borgani sarin ijtimoiy tarmoqlarda ayrim yurtdoshlarimiz tomonidan turli muhokamalarga sabab bo'luvchi video lavhalar joylashtirish holatlari kuzatilyapti aynan o'tgan hafta davomida ham xuddi shunday keng jamoatchilik muhokamasiga sabab bo'lgan bir jinoiy holatga ko'zimiz tushdi ya'ni chaqaloq <laughs> savdosi bilan bog'liq keling dastavval ushbu jinoyat haqida o'zingiz batafsil ma'lumot berib o'tsangiz chunki bu ko'pchilik yurtdoshlarimiz uchun ham ancha qiziq mavzu ikki ming yigirmanchi yil yigirma sakkizinchi oktyabr kuni huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamkorligida o'tkazilgan ishlar natijasida hozaras tumani nurli yo'l ko'chasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yilda tug'ilgan yigirma ikki yashar ayol o'zini besh oylik chaqalog'ini bir <laughs> yuz yigirma millionga sotishga kelishib shundan besh ming aqsh dollarini olib qizini sotayotgan paytida ushlangan ushbu holat bo'yicha chaqalog'ini sotayotgan shaxsga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz o'ttiz beshinchi moddasini uchinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bu shaxsni shaxsiga doir ma'lumotlarni ochiq aytmayotganimiz sabab bugungi kunda bu bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda mana shunday bizni bir millatimizga xos bo'lmagan harakatlar sodir bo'lganligi uchun ham mana shu hafta davomida ijtimoiy tarmoqlarda bu fuqarolarimizni turli bahs munozaralarga sabab bo'ldi deb o'ylayman endi o'tgan hafta davomida sodir qilingan jinoyat va huquqbuzarliklarga batafsil to'xtalsak o'tgan hafta 12 noyabrdan 19 noyabrgacha bo'lgan davrda viloyatimiz hududida 72 ta jinoyatlar sodir qilinganligi qayd qilindi ushbu jinoyatlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak 12 ta firibgarlik jinoyati 8 ta o'g'irlik, yigirma uchta transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish yettita tan jarohati yetkazish beshta giyohvandlik bitta pora olish bitta bezorlik va o'n beshta boshqa turdagi jinoyatlar sodir etildi endi ushbu jinoyatlarni shahar tumanlar kesimida ko'radigan bo'lsak aynan jinoyatlarni ko'p qismi urganch shahrida ya'ni urganch shahrida yigirmata jinoyat urganch tumanida o'n bitta jinoyat xonqa tumanida o'nta hozaras tumanida oltita yangiyoriq xiva tumani va bog'ot tumanlarida to'rttadan va boshqa tumanlarda ham 3 uchtadan jinoyatlar sodir etildi mana jinoyatlarni tahlil qilib ko'radigan bo'lsak aynan o'tgan hafta davomida qaysi turdagi jinoyatlar ko'proq sodir etilgan va shularni ayrimlariga izoh berib o'tsangiz hafta davomida sodir etilgan ayrim jinoyatlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak yangibozor tumani yuqori boshqir mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yilda tug'ilgan shaxs ushbu tumandagi farhod ro'za dehqon fermer xo'jaligi e, dala maydonida bog'lanib turgan e, mahalladoshi otamurodov otabekni narxi 4 million 200 ming so'mlik bir bosh qora o'g'irlab ketgan ushbu holat bo'yicha o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqizinchi moddasini birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilngan yoki xonqa tumani vatanparvar mahallasid andalib ko'chasida yashovchi ikki ming birinchi yilda tug'ilgan shaxs mahalladoshi andalib ko'chasi ikkinchi uy sakkizinchi xonada yashovchi rahimova sanobarni uy eshigini kalit tanlash yo'li bilan kirib ochib ichkarida shkaf ichida turgan pullar va qimmatbaho taqinchoqlarni o'g'irlab ketgan bu holat bo'yicha o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqiz 9-cı moddasini to'rtinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan yangioriq tumanida yangiobod mahallasida yashovchi 1986 ming yilda tug'ilgan soliyev hurmat 1984 ming yilda tug'ilgan soliyev xursand hamda gullanbog' qishlog'ida yashovchi 1992 ming yilda tug'ilgan zaripov minboylar ikki yil 1 e, noyabr kuni Yangariq dehqon e, bozorida tuzloq mahallasida yashovchi 1995 yilda tug'ilgan qalandarov sarvar bilan o'zaro janjallashganlar bu holat bo'yicha o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 105 moddasini 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan tuproqqola tumani sarimoy yo'l patrul xizmati e, maskanida farg'ona xorazm yo'nalishida harakatlanib kelayotgan e, isuz rusumli avtomashina to'xtatib tekshirilganda avtomashinani yukxonasida turli dori vositalari borligi aniqlanib tekshirib ko'rilganda ekspertiza xulosasiga ko'ra ushbu dori vositalari tibbiyot amaliyotida qo'llash e, uchun yaroqsiz taqiqlangan ekanligi ko'rsatilgan bu holat bo'yicha o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz sakson olti prim uch moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan xanqa tumanida alisher navoiy ko'chasi oltinchi uyda yashovchi 1980 ming to'qqiz yuz saksoninchi yilda tug'ilgan shaxs xanqa tumani arvik mahallasida yashovchi 1981 ming to'qqiz yuz sakson birinchi yilda tug'ilgan shaxs bilan urganch tumani markazidagi palma do'kani oldida uchrashib avtomashinasini 125 millionga ge sotishga kelishib cobalt rusimli avtomashinani e, ushbu avtomashina uchun 128 e, million so'm pullarni berib qolgan pullarni keyinchalik berishni va'dalashib ushbu avtomashinani qoraqalpog'iston respublikasi to'rt yo'l tumanida yashovchi boshqa bir shaxsga e, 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 esa 10 ming aqsh dollarga sotib yuborganligi e, holati bo'yicha o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 168 moddasini e, 4 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan toshkent viloyati zangiota tumani xonobod qishlog'ida yashovchi 1962 yilda tug'ilgan shaxs o'zining 91 428 62 94 raqamli E, sim kartasida telegram messenjeri dasturida mahmudjon ruzmetov nomli profilni ochib e, turli xil diniy mazmundagi kanal va guruhlarga a'zo bo'lib aqidaparastlik g'oyalari bilan yo'g'rilgan va bu g'oyalarni targ'ib qiluvchi materiallarni azizlarim nomli virtual guruhiga yuborib internet tarmog'i orqali tarqatib kelganligi aniqlangan e, bu holat bo'yicha o'sha tarqatgan shaxsga e, nisbatan o'zbekiston respubiasi jinoyat kodeksining ikki yuz e, qirq to'rt prim bir uchinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib e, Bugünkü də tergov hərəkətləri alıb-borulmaqdadır. Shavat tumani botirlar mahallasida yashovchi 1966 yilda tug'ilgan xolmurodov ahmedjon nexia 2 rusimli e, avtomashinasini tuproqqala mahallasi hududidan o'tgan e, ishki yo'lda boshqarib borayotib e, yo'lni kesib o'tayotgan piyoda 1987 yilda tug'ilgan Jasur e, jasurni urib yuborgan natijada e, saidov vafot etgan ushbu holat bo'yicha o'zbekiston jinoyat kodeksining 266-moddasining oltmish ikkinchi qismi bilan jinoyat e, ishi qo'zg'atilgan xozoros tumani otalik mahallasida yashovchi bir e, yilda tug'ilgan shaxs tanishi shu tumanda yashovchi ayol kishini shaxsiy sirini e, tashkil qiluvchi yalang'och holdagi fotosuratlarni uni nomini bednam qilish maqsadida telegram tarmog'i orqali e, tanishlariga tarqatib yuborganligi holati bo'yicha ushbu tarqatgan shaxsga nisbatan o'zbekiston respuliki jinoyat kodeksining bir yuz qirq bir prim bir moddasi ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan albatta jinoyatning katta kichigi bo'lmaydi bu borada barcha hamjihatlikda harakat qilsa kelgusida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishga erishgan bo'lamiz sardor aka bugungi ko'rsatuvdagi ishtirokingiz va bergan ma'lumotlaringiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz rahmat <laughs> viloyat ichki ishlar organlari sohaviy xizmatlari tomonidan huquqbuzarliklar profilaktikasi va uni oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan qisqa satrlarda tanishamiz charshanba temir yo'llarda xavfsiz kun doirasida xiva temir yo'l vokzalida viloyat transporti xavfsizligini ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan profilaktik tadbirlar o'tkazildi qayd etish kerak keyingi yillarda aynan urganch xalqaro aeroporti temir yo'l vokzali bekatlar va u yerdan o'tuvchi yuk poyezdlari xavfsizligini ta'minlash tovar moddiy boyliklarining talon toroj qilinishining oldi olinmoqda kun doirasidagi tadbirlarda ham ayni shu jihatlarga e'tibor qaratildi o'zbekiston respublikasi prezidentining joriy yil 30 oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi yuzasidan viloyatimiz hududida fuqarolarni ommaviy sport bilan doimiy shug'ullanishlarini ta'minlash sog'lom turmush tarzini targ'ib etish yuzasidan targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda targ'ibotlar Urgan shahri markazidan boshlandi unda ichki ishlar organlari sohaviy xizmatlari shahar ko'chalari bo'ylab maxsus avtomobillarda ovoz kuchaytirgichlar yordamida fuqarolarni bu borada faol bo'lishga chaqirishdi salbiy ta'sir <laughs> ko'rsatuvchi zararli odatlardan voz kechish bilan birga sport mashg'ulotlarida faol ishtirok etishingizga mahallamizni sog'lom turmush tarzi rivojlangan mahallaga aylantirishga chaqiramiz umumta'lim maktablari to'liq faoliyat boshlashi munosabati bilan o'quvchilarni dars mashg'ulotlariga to'liq qamrab olish yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi huquq huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xodimlari hamkor tashkilotlar bilan o'rganishlar olib borishmoqda unga ko'ra dars mashg'ulotlarida qatnashmasdan bemaqsad yurgan 13 nafar maktab o'quvchilari aniqlandi ushbu o'quvchilarning ko'pchiligi asosan 7-10 sinflarda tahsil oluvchilar ularning ota onalari ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan javobgarlikka tortildi soha xodimlari tomonidan bu kabi tadbirlar viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda baxtli va farovon hayot kechirishimiz yurtimizdagi tinchlik va osoyishtalik sabab shu boisdan tinch va farovon hayot kechirishimizga o'z hissamizni qo'shaylik yurtimizni viloyatimizni jinoyat va huquqbuzarliklardan xoli hududga aylantiraylik salomat bo'ling